Нью-Йоркта иң беренче ва иң мәшһүр узбек ресторанлардан бере бу Лаззат рестораны. Мана шу сезләр күреп торганыгыз. Бу ердә хәзердә кюнекар булыпты. Хәзердә мана безнең урф-гадәтләребезне бу ердә Америкада канчалык кадрлашларын ва кулап-кватышларын бергәлектә күрәбез. Мана һәм кю җырлаш үтте. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Калайсыз? Исмис? Марҗалал. Марҗалал. Qalay, hozirda siz ham oshiysizmi yoki oshib bo'lsizmi o'sha? Endi bizangalar, kemanigalarimiz endi. Qanaqa sizda his-tuyg'ular? Xuddi Oskar olgandek bo'lsizmi hozir? Yo, endi sal xursandmiz, juda ham. Hayajonim bormi? Azgina, ko'pmi seni. Ko'ngilda o'tayotgan hamma narsa, xudo shukr. Tayyormisiz? Demak, kiyo bola mana. Marhamat. Kiyo bola mana Nodirbek. Ana jarayon boshlandi. Молодцы. Yoqimli ishtaha. Ну как, Женя, ощущение нормально? Очень. Молодец. Nodirbek, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Otabek. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat, akajonim, katta rahmat. Endi men hamisha aytardim-da, o'zbek xalqi dunyoning qaysi davlatida bo'lishdan qat'i nazar Amerika, Afrika yoki Oydami, Yupiterdami, Marsdami, albatta o'z urf-odatlarini hamisha saqlab kelishga harakat qiladi, lekin bu baribir individual narsa-da. Shunchalik mana shu urf-odatlarni saqlab kelayotganingiz uchun sizga katta rahmat va sizga xalaqit bermaymiz. Davom ettiring. Hayotda o'zimga ikkita Mirjalolni taniyman xolos. Siz ikkinchisiz. Nechim etdi mana shu rolda bo'lganman, bilasizmi? Kyu jora bo'lib, rapparasi ummat marotob bo'lganman. Hayajonli lahzalar, shu Oskar orish jarayonida menimcha shunaqa his-tuyg'ular bo'lsa kerak. Boshlaymiz. Рахмат. Ассалом. О. Зорку. Саламат болыңдар. Демек, біз қазірде кию болам, хамда келін келдіміз. Фотосессияға жол алышады. Ва фотосессия Манхэттенде, Нью-Йоркта марказида, Нью-Йоркта юрегиде болып отады. Қазірде біргелікте Манхэттенге жол аламыз. Ва'да қылғанымдай, marhamat, biz hozirda Kyonakardan chiqdik va butun Manhattanni shu yerdan tomosha qilishimiz mumkin, Nyu-Yorkni. Lekin biz turgan joy bu Brooklynda joylashgan Dumbo. Bu yerga ko'plab kelin-kuyovlar fotosessiyaga kelishadi. Mana fotosessiya bo'lyapti. Bu yerda kuyov-jo'ralar, kelin-yangalar va albatta kuyov bola Nodirbek. Nodirbek, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. O'zi charchab qolmaysizmi, Otabek? Yo'q. To'y qaysi viloyatda? Voy, qaysi shtatda bo'ladi? To'y qo'shni Nyu-Jersi shtatida bo'ladi. Juda ham yaxshi. Bu hamma eng yaqin o'rtoqlaringiz, to'g'rimi? Va kelinni dugonalari. Bundoq qilaylik. Bolalar, qizlar, Nodirbekka, kelin-kuyovlarga o'zi qanaqa tabrigingizlar bor? 3ta so'z orqali ayta olasizmi? Bo'ladimi? Could you please tell us 3 words congratulations for our beautiful couple? May God bless your love. This is nice. Thank you. 3 слова вот буквально поздравительных для жениха и невесты. Хочу пожелать вам счастья, любви и много счастливых и здоровых детей. Великолепно. Как говорила Людмила Прокофьевна из фильма «Служебный роман», замечательный тост. Мархамат. Бахт, сабр, икенцы, учитесы, солыха фарзанды. Молодец. Ко фарзандли, хаваскисы арзугелик, айра башлығыны, футболисыны тілап қаламыз. Оматли, мазмунли, ва бойлик хайотин кечириш тилайман. Вақтли, тахли, саодатли бўлсин. Қойил.
Baxtli, boratli, saratli va omad sog'. Katta rahmat. Biz esa hozirda New Jersey'ga, demak, yo'l olamiz va u yerda butun to'yni birgalikda tomosha qilamiz. Albatta, mana shu videoni oxirigacha ko'rsanglar. Iltimos, like'larni hozir bosib qo'ysanglar, keyin dislike'lar bilan adashtirib qo'ymaysizlar. Demak, biz New Jersey'ga, to'yga ketdik. Mana marhamat, kiyonakarni o'tkazib oldik, fotosessiyalarni o'tkazib oldik. Yana mana shu videoni boshlagan joyimizdan, ya'ni to'yxonaga qaytib keldik. New Jersey'da joylashgan. Xo'sh, to'y qanday o'tyapti? Hammasini o'tkazib oldik, muvaffaqiyatli ravishda. Hozirda barcha mehmonlar bizni milliy qo'shiqlarimizni eshitib mazza qilib o'tirishibdi va albatta raqs tushyapti. Endi turkcha qo'shiqsiz o'zbekcha to'y o'tarmidi? Albatta yo'q. Ko'rib turganingizlardek, to'yxona unchalik katta emas. Bu yerda taxminan 100-150 kishi sig'adi va bugunda bu yerda taxminan 70 kishi. O'zi Amerikada katta to'y o'tkazilmaydi, buni yaxshi bilasizlar. Kelin kiyov o'tiradi. Marhamat. Bu yerda kelin kiyov o'tiradi. Kelin kiyovni orqa tomonida esa mana ko'rib turibsizlar. Butun Manhattanni tomosha qilsa bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingizni tanishtiring. Mani ismim Dilnozov. Yaxshimisiz, siz kelin tarafdanmi, kuyov tarafdanmi? Kuyov tarafdan. Qardoshlar bo'ladi? Da. Juda ham yaxshi, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Amerikadagi o'zbek to'ylari va O'zbekistondagi o'zbekona to'ylar qanaqa farqi bor? Farqi? Bir xil. Yo'q. Ну, Amerikada yevropeyskiroq. Sal, ну, Toshkentda ikkalasi ham zo'r. Bu yerda, Amerikada, bizani o'zbekona to'ylarda aynan urf-odatlarimizni ko'rib xursand bo'ldingizmi? Da. Xursandman. Yoshingiz qanday bo'lsa. Katta rahmat, sog' bo'ling. Mehmonlar musiqadan charchashgan paytda mana shunda alohida xonaga kirishadi. Eshiklar yopiladi. Umuman musiqani eshitkilar kelmasa, mana shu videoni boshlagan joyimizga chiqishadi, ya'ni balkonga. Mana shunda. Endi hurmatli do'stlar, qanchalik mana shu video sizlarga yoqdi yoki yoqmadi? Iltimos, o'z javoblaringizni aynan ha yoki yo'q so'zi bilan ushbu videoning tagida kommentariy sifatida qoldirsangiz, men sizlardan juda ham minnatdor bo'lardim. Qadrli do'stlar, shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlarga o'rgilib ketsin. Dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda bizning kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. Rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'zbek tilida obuna bo'lish deb yozilgan. Unga shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldidagi shunda qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xushxabar keladi. Ko'rishganda, ko'rishguncha.